Amir Temur, dunyo olimlari va adiblari nigohida Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi hamda tegishli vazirlik tashkilotlar hamkorligida o'tkazilayotgan xalqaro ilmiy anjuman shunday nomlandi. Temuriylar davri haqidagi ilmiy tadqiqotlar, ilmiy yangiliklar bilan o'rtoqlashish uchun muloqot maydoniga aylangan konferensiyada jahonning 13 ta mamlakatidan tarixchilar, yozuvchilar ishtirok etmoqda. Anjumanning birinchi kuni poytaxtimizda o'tdi. Shahrisabz va Samarqandda davom etishi kutilayotgan tadbirning dastlabki kuni tafsilotlari hozirgi lavhada. Amir Temur o'rta asrning yirik davlat arbobi, buyuk sarkarda, kuchli markazlashgan davlat asoschisi, ilm, fan va madaniyat homiysi. Buyuk sohibqironning adolatga yo'g'rilgan fikrlari, siyosiy qarashlari, yurtga mehri, elga sadoqati o'z navbatida ma'rifatni ulug'lashi bugungi zamon uchun ham muhim va dolzarbdir. Bu borada ko'plab tadqiqotlar, ilmiy izlanishlar olib borgan, yirik asarlar bitgan olim va adiblar dastlab poytaxtimiz markazidagi Amir Temur xiyobonida bo'lib, sohibqiron haykali poyiga gulchambar qo'ydilar. Men Amir Temur Rafiy hasanam. Taniqli olim va yozuvchilar ishtirokidagi xalqaro anjumanda ishtirok etayotganimdan mamnunman. Temuriylar davrida Turon va Eronda ilm, fan, adabiyot va san'at sohalarida katta yutuqlarga erishilgan. Muhim xususiyati shundaki, taraqqiyot doirasi juda kengayib, butun imperiya bo'ylab Samarqanddan Buxorogacha, Buxorodan Hirot va Balx, Mashhad, Yazd va Sharqning boshqa shaharlarigacha bu madaniy ta'sir yaqqol sezilib turgan. Temuriylar hukmronligida faqat markaziy hokimiyat emas, turli hududlardagi hokimlar ham o'z g'aznasi hisobidan olim va ijodkorlarga homiylik qilishni sharaf deb bilganki, shunday muhitda renessans ro'y bermasligi mumkin emas edi. Ayniqsa, Temuriy malikalarining mamlakat ma'naviy ravnaqiga qo'shgan beqiyos hissasini e'tirof etmoq zarur. Shu kabi keng ko'lamli sayyoh harakatlar natijasida erishilgan yuksalish Amir Temur va vorislari nomini jahon tarixiga o'chmas qilib muhrlagan. Biz bugun vatanimizda 3-chi renessans davri poydevorini qo'yayotgan ekanmiz. Amir Temur asos solgan 2-chi renessans davri biz uchun nafaqat biz, balki xalqaro hamjamiyat uchun ham namuna bo'lib xizmat qiladi. Temuriylar tarixi davlat muzeyida o'tgan muloqotda ham bu jihatlar alohida tilga olindi. Buyuk sohibqiron Amir Temur bobomiz Oqsaroy peshtoqiga adolat davlatning asosi va hukmdorlar shioridir degan hikmatli so'zlarini yozdirgani bejiz emas albatta. Ushbu ulug'vor g'oya inson qadr-qimmatini oliy darajaga ko'tarish borasidagi amaliy harakatimiz poydevoriga aylandi. Bu fikrlar ulug' zotning hamisha xalq baxtu saodati, farovonligini o'ylab, davlatni adolat ila boshqargandan dalolat berib turibdi. Здесь, в Шахрисабзе, я хочу представить доклад «Битва на Кондурче». Мен Шахрисабзда 1391 yilda Кондурче мавзеида содир бўлган жанги ҳақидаги маърузамни тақдим этмоқчиман. Шу вақтга қадар Амир Темур шахсига қарашлар турлича бўлган. Бугун эса биз тарихни янгича ўқимоқдамиз, воқеликларга янгича ёндашмоқдамиз. Манбалардан янгилик излаяпмиз. Маърузамнинг моҳияти шундаки, Россиянинг давлат сифатида шаклланишга айнан Амир Темур тамалтош қўйган. Bundan 630 yil avvalgi ana shu voqea sabab Rossiya va O'zbekiston o'rtasida do'stlik, madaniyat ko'priga o'rnatilgan va biz bugun umumiy tariximiz yuzasidan muloqot qilmoqdamiz. O'zbekiston va Rossiya связывают мост дружбы, культура. Amir Temur hayoti bilan tanishgan, uning davlatni boshqarishdagi noyob va tengsiz qo'llanma bo'lgan tuzuklar kitobining mohiyati, saltanatni boshqarishdagi o'rnini anglagan o'quvchi uning kuch adolatdadir degan so'zlari shunchaki shior emas, u bunyod etgan qudratli davlatning mustahkam asosi bo'lganligini anglaydi. Qarangki, bu tuzuk va tartiblar bugun butun dunyo davlatchiligi tartiblaridan qat'iy joy olgan. Birinchi kun dasturida anjumanga tashrif buyurgan mehmonlar shuningdek O'zbekiston Milliy bog'ida bo'lib, Mir Alisher Navoiy haykali poyiga gul qo'ydilar. Toshkent shahrining boshqa diqqatga sazovor joylariga, xususan Hazrat Imom majmuasi va yangi O'zbekiston bog'iga ham tashrif buyurishib, yangi O'zbekistonni bunyod etish yo'lida milliy tiklanishdan, milliy yuksalish sari bosh g'oyasiga tayanib, 3-chi renessans poydevorini yaratish yo'lida birlashgan xalqimizning bugun maqsadlariga guvoh bo'ldilar. 2-chi va 3-chi kuni anjuman qatnashchilari Shahrisabz va Samarqand shaharlarida bo'lib, xalqaro anjuman ishida qatnashadilar. Tarixiy shaharlarimizdagi asoratlar bilan yaqindan tanishadilar.